Niva mashinamizga metanni yechib, propan установка qilib berdik. Damas mashinasiga metan установка, 65 talik Haval Dargo mashinasiga 73 talik propan запаска ni joyiga установка qilib beryapmiz. Boray, men ko'ray. Bu yoqda oldi qismiga esa Haval mashinamizni Alex Idea блок управления bilan, Clipper форсунка lar bilan original установка, четко qilib, garetasini установка qilib beryapti. Cobalt mashinasiga 90 talik metan установка, Gazelimizga esa odam tashiydigandan будка qiladigan hali ya 150 talik balon qo'yib beryapti. Cobalt mashinasiga 90 talik balon, Dongfeng Ailis mashinasiga propan установка ga olib qo'yamiz. Qo'yilayotgan запчасть lar bunga xuddi shu Alex Idea блок управления, Barracuda original форсунка lar bilan установка jarayoni. Bu yoqda Valtek итальянский форсунка, X original редукторlar bilan Cobaltimiz, Gazelimizga ham xuddi shunaqa original запчасть lar bilan установка qilib beryapmiz. Shunaqa kimga xizmatlar kerak bo'lsa, tuman topshirishga bemalol murojaat qilishingiz mumkin. 150 talik gaz balon. Cobaltimizga esa.